Salacha 3.5 هزار سومونه. بازار 28 کیسه. چند پلای؟ 2700. 2700. بازار چند کیسه؟ نمیدونم که حوض قپیدم. حوض قپیدم. چند پله؟ 3700. 3700 به قچه ما؟ بازار چند کن داره؟ محمد بازار nechi qildi uni? Bozor bilmam. Nemidan? Nechi qildi? 3000. Naksabacha 3000. Bozor nechi qilyapti? Bozormi? 2800 kesdi. Naksabacha 3.5 هزار سومونه. Arşam 3.5 aka. Bozor چند پرسسته ya? 28. 28 28 پرسسته. Arşam xunuji ne bu qama? Xunuji. Mana nagirim. چند پول aka yo? 2600. 2600. بازار چند پرسسته aka? 2350 میشه 2400 میشه. 2400 میشه. 3300. بازار 28 27 پرسسته. 3200. Bu kaça mı aka bu? Bu kaça. Bu kaça. Bunisi qancha aka bu? Buni 31 qilyapti. 31. Siya kesta, seni mazura siya kesta. 2800. بازار 10300 1400 کیسته. Bozor nechi qilyapti buni? 2.70. Naksabacha. 3.5 هزار. Bozor nechi qilyapti dedingiz? 2700. 2700 kaysa bozor. Bu qacha? 4200. Bozor nechi qilyapti buni? 36.5. 36.5. 3650. Sog' bering, ejlab ketadi. Xunojin. Qancha bugun ish? 3000 qilyapti. 3000. Bozor 3000 narx qilyaptimi? Ha. Shuncha jazo bilan. Qanchadan bular? Ha? Qanchadan? 38. 38dan bozor necha qilyapti? Bozor 33, 34. 33, 34 qilyapti. Ekolasi nima? O'zim yo'q. Nima buqa? 7,5 ming dedingiz-a? Deyapman, yana kami bor ekan. Kami bor. Bozor necha qilyapti? Bozor 65 qildi. 65. Hafta nima kun barzan o'sha. Neshtagi chalmisha. Neshtagi shashma aka. Narx so'z kuni mesha megum e bar. Ka? Shashnim kadasan. Buqa unda. Bozor necha so'rayapti? 6,5 so'radi. 6,5. 5,5. 5,5. Bozor necha qilyapti? 45. 45. Ne 5,5 hazor so'mona. Bozor 4,5 kaysa. Birovda. Съёмка qilyapti, съёмка.